95. 95? Да. To'ldirib berasiz. Qalay, aka, issiqda charchamayapsizmi? Yomon sizniki. Ona, aka, gap yo'q. Ona, issiqda xalq xizmatida Yomon. Oson emas, aka. Ha, tushungan, tushunadi, aka. Ha, aka, dangal aka. Yo bismillahir rohmanir rohim. La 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 la, aychi keldi, ko'chaga moychi keldi. Ko'chaga moyni tashlab, sanamga sovchi keldi. Ha. Bo'pti. Doim men to'layman. Ha, kecha men Doim men to'layman. Aka, magazin ishlayaptimi? Bor, men suv olib beraman. Qaysinisi yo hammasi bittami? Yo'q, meniki bir. Bir hozir ha. Akanikichi? Meniki mana oxiridagi, aka. 5 ta damlatsa. 163 minglik bo'ldi. Sizniki qancha? 178 minglik. Ikkovini bitta qilib bering. QR kodni bering, aka, QR kodni. Xotinga beramizda. Qaysi bu? Bir aka, bir aka. Mana shuni xotinga olib bormasam ishonmaydi. Hozir mana qilib olib. La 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 keldi, ko'chaga moychi keldi. Ko'chaga moyni tashlab, sanamga sovchi keldi. Qo'shiqni зарубежный sida mana shuni haligi. Yulduzli payshanba degan ko'chada eshitdim ertalab. Nima, bittadan tortaylik. Sebastian kelgan. Shu bilan hech qayerda hech kim to'xtamay uyga haydaymiz. Hammaga rahmat. Nechta? 12 yarim. Yaxshi. Diyor, odam bo'lmaysan. Salom. Salom.